Ko'rib turganlaringizdek, свет yonib turgan joy sotilgan. Bu yerga kelib yashab o'tiribdilar egalari. Свет tushib turibdi, полный yonib turibdi, gaz. Keyin yana bu joy sotiladi yana. Bu joy ham sotiladi. Plani shu hozir ko'rsatgan joyimizni planida. Keyin bu joy ham sotilib turibdi. Bu joyni ham hozir remontini ishlab turibdilar, eshigini qurilgan, akfayna qurib, suvoqlarni ishlab turibdilar. Ko'rib turgan yana bu joy sotiladi. Bu joy sotilgan. Keyin arg'i joy sotiladi. Arg'ini olsangiz, угловой zo'r место. Sezar натяжной потолок da ajoyib yangilik: 23 noyabrdan 25 dekabrgacha bir oy davomida полный печать Sezar натяжной потолок buyurtma qilasiz. Zamonaviy lyustralar bepul o'rnatib beriladi. Aksiyadan foydalanib qoling. Manzil paxta zavodining yon tomoni. Bu yerda bir qat joy. Ko'rib turganlaringizdek. Og'ochlar ham baquvvat etib quyilgan. Xom ko'rishdan toza solinib turgan joy. Fundament ham baquvvat etib quyilgan. Bu yerda ham yana bir qat joy. Bu yerdan ham ko'rishlaringiz mumkin. Og'ochlar yaqin-yaqin etib qo'yilgan. Fundamentlar ham zo'r etib quyilgan. Bu yerda bir qat joy, bu zal joy. Uzunligi 7 metr. Ya'ni 370. Og'ochlar ham yana baquvvat og'och qo'yilgan. Egasini aloqa chiqaverasizlar bemalol. Yana bu hol. Ya bu санузел i. Санузел ham keng etib ishlangan, katta etib, kichkina emas. Bu yerda oshxonasi. Oshxonasi ham keng etib ishlangan. 4 metre 5 metrlik. Ayollarning orzusindagi katta oshxona bo'ladi bu yer. Bu yerda yana bir qat joy. Bu qadrli yurtdoshlar, joyini narxini keladigan bo'lsak, narxi 450 million so'm aytilib turibdi. Naqd pul bo'lsa ustida kelishiladi. Ya bu chorvog'ining yana ko'rinishi. Boyagi chetdan ishoracha, chetacha. Keyin bu suvog'i ishlanib turgan yerdan chiziqdan boyagi chetacha shunday orqasida chorvog' ham bo'ladi. Bu yerlara xudo xohlasa topchollarni tashlab, chiroyli etib o'tirsa bo'ladi. Bu yerga навес ishlasangiz ham bo'ladi o'zingiz qo'shimcha. Egasi bilan bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kommentariya o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Ya bu здания ni bilmaydigan odam bo'lmasa kerak. Shuni qaptalimda yana. Joylamanda bo'lganlar yana shu videoni tashlab qo'ydim.